Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Manzura opa, sizmi? Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Sizni tabriklash uchun kutilmagan tabriklar loyihasidan keldik. Marhamat, kollektivingizda sizga syurprizlar bor ekan. Marhamat, yuring, keling. Nechun senga egilmasin gul, bo'g'zing bo'yi to'lgunicha ol, baxtdan yoyil faqatgina kul, sen mehrga loyiqsan, ayol. Sabr sindi bardoshing ko'rib, hayratini yashirolmay lol, bu dunyoda hammasi uchun sen mehrga loyiqsan, ayol. Dunyolari cho'kib poyingga, har kun sendan so'rasin ahvol, keltirmagin g'amni uyingga, har bir baxtga loyiqsan, ayol. Kuydirmagan joning qoldimi? Surganlaring turmush, o'y, xayol, endi navbat bo'ldi seniki, hamma baxtga loyiqsan, ayol. Jannatidan goho.